o'tgan darsimizda biz konservativ vektor maydon haqida gaplashgan edik ya'ni bizda f vektorimiz konservativ vektor maydon hisoblanadi qachonki mana shu vektor maydonimiz qandaydir katta f skalyar maydonning gradienti hisoblansa agar buni to'liqroq yozadigan bo'lsam biz f dan x ga nisbatan qisman hosila olib so'ng buni a vektorga ko'paytiramiz va qo'shamiz d fdan irkka nisbatan qisman hosil olib j vektorga ko'paytirganimizga mana shu ikkita ifodaning yig'indisiga teng bo'lsa bizda aynan f vektorimiz konservativ -e -e vektor hisoblanar edi keling yozadigan bo'lsam demak mana shu shart qanoatlantirsa f vektor maydonimiz konservativ konservativ vektor maydon hisoblanadi vektor maydon Xo'p, endi keling x y tekisligini chizadigan bo'lsak ya'ni bizda aynan vektor maydonimiz konservativ bo'lishligi uchun aynan bizga keling 2 nuqta berilgan bo'lsa mana bu bizda birinchi nuqtamiz va so'nggi nuqtamiz agarda biz bolsak, mana shu ikki nuqtani tutashtiradigan bo'lsak aytaylik bizga mana bunday ko'rinishdagi s 1 yo'li berilgan agarda biz mana shu s 1 yo'li bo'yicha aynan konservativ E vektor maydonimizda chiziqli integral oladigan bo'lsak aynan buning qiymati xuddi shu boshlang'ich va oxirgi nuqtalarga ega bo'lgan lekin umuman boshqa yo'lni s 2 yo'lini olamiz hozir mana bu bizda s 2 yo'li berilgan Xo'p, agarda biz aynan mana shu s 2 yo'lidan ham bizdagi berilgan f konservativ vektor maydonimizdan chiziqli integral oladigan bo'lsak mana bu ikki ifodamizning qiymatlari bir biriga teng bo'lar edi agarda qachonki bizda f vektor maydonimiz konservativ bo'ladigan bo'lsa biz d umuman yo'llarimizning ahamiyati yo'q edi qachonki boshlang'ich va oxirgi nuqtalari bir xil bo'lar ekan har qanday yo'ldan biz chiziqli integral olmaylik biz bir xil natijaga ega bo'lamiz Xo'p, bugungi videoda biz aynan konservativ vektor maydonlar haqidagi tushunchamizni biroz kengaytiramiz uning uchun keling dastlab aynan mana bu s 2 yo'ldagi chiziqli integralimizni ifodamizni chap tarafiga minus ishorasi bilan olib o'tadigan bo'lsam dastlab s 1 yo'ldagi integralni yozib olaman dr vektor ayiramiz buni endi s 2 yo'limizni minus ishorasi bilan chap tomonga olib o'tdi f e, vektor ko'paytirilgan dr vektor bu bizda teng bo'lar ekan 0 ga teng bo'lishi zarur hop oldingi darslarimizdan bilamizki biz aynan vektor maydonlar bilan ishlayotganimizda yo'limizning yo'nalishlari ham muhim ahamiyat kasb etadi shu sababli keling s bir va s ikki yo'llarining yo'nalishini belgilab olsam aynan bizda s bir yo'li boshlang'ich to'xtadan mana shu pastdan tepaga qarab yo'nalgan mana shunday oldinga qarab harakat qilmoqda va s ikki yo'limiz yul, ham xuddi shu tartibda yo'nalgan bo'lsin ya'ni aynan oldinga qarab pastdan tepaga tomon harakat qilmoqda ya'ni biz s bir va s ikki yo'lining yo'nalishlarini ham belgilab oldik endi keling tasavvur qilaylik biz aynan s ikki yo'li bo'ylab berilgan mana shunday yo'nalishda harakat qilayotgan s ikki yo'limiz bo'ylab e vektor maydonimizdan chiziqli integral oldik ho'p endi biz mana shu yerda agarda biz s ikki yo'limizning yo'nalishini o'zgartiradigan bo'lsak ya'ni teskari tartibda mana bunday tepadan pastga qarab harakat qilayotgan bo'lsin ya'ni ko'rganingizdek endi s ikki yo'limizning yo'nalishini teskari tartibda o'zgartirdik shuning uchun keling buni minus s ikki deb belgilab olsam ho'p demak biz agarda xuddi o'sha s yo'limiz faqatgina yo'nalishi o'zgarganligi sababli minus s ikki deb belgilab oldim ho'p agarda mana shu teskari tartibda harakat qilayotgan s 2 yo'li bo'yicha f vektor maydonimizdan chiziqli integral oladigan bo'lsam bizda mana shu ikki chiziqli integralimiz bir biridan faqatgina ishoralarida farq qiladi ya'ni bizda teskari tartibda olganligimiz sababli mana bu bizdagi chiziqli integralimizning minusi dastlabki integralimizga teng bo'lar ekan Xop, men bu, bu yerda o'ng va chap taraf ishoralarini o'zgartirib yozib olsam ham bo'ladi ya'ni keling bu yerda yozaman agarda biz minus c ikki yo'li bo'yicha f vektor maydonimizdan d arga nisbatan chiziqli integral oladigan bo'lsak bu bizda de teng bo'lar ekan s ikki ya'ni bu s ikki yo'limiz dastlab aynan pastdan tepaga qarab yo'nalgan edi mana shu s ikki to'g'ri yo'nalishda işte bo'lgan s ikki yo'li bo'yicha ef vektor maydonimizdan chiziqli integral oladigan bo'lsak mana shu natijamizning minusi teskari yo'nalishdagi chiziqli integralimizga teng bo'lar ekan Xo'p, biz mana bu natijani olganimizdan so'ng endi integralimizni boshqa ko'rinishda yozib olishimiz mumkin keling dastlab s ni, aynan s 1 yo'lichi bo'ylab olgan chiziqli integralimizni o'zgartirmasdan yozib olaman va endi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak aynan minus s f d arimiz bu bizda s ikki yo'li bo'yicha da f vektordan chiziqli integral oladigan bo'lsak aynan biz mana bu ifodani nazarda tutyapman aynan biz mana shu ifodani o'rnini almashtirib aynan mana bu berilgan teskari yo'nalishda harakat qilayotgan s ikki yo'limiz bo'yicha chiziqli integral shaklida yozib olishimiz mumkin ekan keling buni yozib oladigan bo'lsam demak bizda de minus s ikki yo'li bo'yicha to'g'rog'i minus s ikki yo'li aslida bu yerda demak biz buni plus bo'ladi qo'shilgan endi bizda aynan yo'nalishlarini o'zgartirdik minus s ikki yo'li bo'yicha f vektor maydonimizdan dr ga nisbatan chiziqli integral olamiz demak shunday shaklda biz integralimizni o'zgartirib oldik va buning qiymati 0 ga teng Xo'p, endi aynan mana shu yerda biz darsimizning eng qiziq nuqtasiga keldik deb hisoblasak bo'ladi hop agarda biz s 1 va minus s ikki yo'llarini tutashtiradigan bo'lsak qanday yo'lni hosil qilamiz keling buni ko'radigan bo'lsak mana bu bizda dastlabki berilgan s 1 yo'li bo'yicha chiziqli integral olyapmiz ya'ni mana bu s 1 yo'limiz bizda aynan mana shu yo'l bo'ylab biz f vektor maydonimizdan chiziqli integral oldik va so'ng bizda minus s ikki yo'l yo'lini endi tutashtiradigan bo'lsak bizda minus -2 yo'li aynan mana bu berilgan yashil yo'limiz edi ya'ni yo'limizning yo'nalishini o'zgartirib olgan edik minus -2 da belgilab demak biz bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz mana bu boshlang'ich nuqtadan borib mana shu to'liq bir yopiq egri chiziqni hosil qildik ya'ni biz mana shu egri chiziq bo'ylab bir marta to'liq aylanib chiqdik hop demak bu yerda biz mana bu ikki yo'l bo'ylab chiziqli integral shaklida yozib o'tirmasdan balki aynan mana shu ikki yo'limizni qo'shib ya'ni aynan mana bu yopiq egri chizig'imiz bo'ylab keling buni ifodalash uchun aynan biz hozir yopiq egri chizig'imizdan keling buni yozadigan bo'lsam to'liq aylana bu yerda s 1 qo'shilgan minus 2 yo'llarimiz bizda to'liq mana shunday bir aylanani bir egri chiziqni hosil qilyapti va biz agarda mana shu yo'l bo'ylab yopiq yo'l bo'ylab f vektor maydonimizdan chiziqli integral oladigan bo'lsak biz nol qiymatini olar ekanmiz demak bu shartimiz qachonki f vektorimiz konservativ bo'lgandagini qanoatlan qanoatlantiradi ya'ni bu shartimizni faqatgina effektorimiz konservativ bo'lgan hollarda aynan mana shu shart qanoatlanadi ho'p endi aynan bu darsimizdagi eng muhim xulosalardan biri ham biri ham mana shu edi ya'ni siz istalgan bir bu yerda hozir aynan mana shunday yo'l berilgan edi sizga farqi yo'q istalgan bir yopiq yo'l bo'ylab aytaylik mana bunday bizda mana shu ko'rinishdagi yopiq yo'l berilgan agarda siz mana shu yopiq egri chiziq bo'ylab integral oladigan bo'lsangiz aynan konservativ vektor maydondan bu integralimizning qiymati nolga teng bo'lar ekan ya'ni aytaylik sizga mana shu aynan yopiq yo'l bo'ylab bizga qandaydir yopiq yo'l berilgan va biz f vektor maydonimizdan chiziqli integral olishimiz kerak agarda siz mana shu f vektorining konservativ vektor maydon ekanligini oldindan biladigan bo'lsangiz hech qanday hisoblashlarsiz siz shunchaki buning qiymatini 0 ga teng deb yozib olishingiz mumkin ekan